Hammaga obunachilar, sizlar 2013 men PUBG Mobile'da bug topib oldim. Hozir sizlarga o'sha bugni. Mana bu karta bo'lishi kerak. Mana IDsini 012 738 117. O'sha rejimni hozir sizlarga bitta bugni ko'rsataman. Mana, obunachilar, sizlar bilan bu bugga kirdik. Birinchi navbatda Titanga aylanish kerak hozir. Aylanamiz Titanga. U vaqt soni bo'lgancha, ungacha biz aylanib turamiz. Mana bunday kartalar, uylar bo'ladi. Mana bunday tezlik beradi bizga. Mana bu Titanga aylanamiz. Keyin, obunachilar, biz hozir chizilib ketdi. Mana bu Titanga aylanish tugmasi bu. Mana bu Titanga aylanayotgan vaqtni ko'rsatayotgan bilan mana bu sakrayotganni birinchi mana bu yiqilayotganni bosib, mana shu holatda mana ikki marta bossak, mana bu bugga hozir bo'ladi. Keyin boya birinchi ko'rganimcha ishonmagandim. Qanday bo'lganini o'zim ham bilmay qoldim boya. Keyin mana bunga aylanma qizilchalarni bemalol sakrasa, mana shunday bug bo'lib qoladi. Bugungi videomiz shundan iborat. Hammaga salomat. 50 ta laykdan keyin jonli efir qilishni boshlaymiz.